70 yil el yashab Qur'on Tavrotsiz, erlar nochor qoldi ayol avrotsiz. Zamon duradgori asbob yaroqsiz, ilma teshtomni yamashga tushdi. Qor qora yog'moqda, yomg'ir zafaron, daryolar o'rnida oqmoqda armon. Har podsho o'zicha chiqarib farmon, qolganlar bir-birin bulg'ashga tushdi. Har yerda hokim haq, arboblar g'olib, qonun shularniki, shularda qolib, eng katta aybdor bir chetda qolib, jazoni boshqalar o'tashga tushdi. Hayronman sen o'zbek degan millatga, yeringni to'ldirding maraz illatga, ne javob aylarsan bunday kulfatga? O qara, poydevoring nurashga tushdi. Na shomda ishing bor, na tongda yoding, aroq uyqu bo'pti bor e'tiqoding. Jahon sahnasidan o'chmoqda oting, nomingdan boshqalar so'zlashga tushdi. Ko'kda yo'q Ulug'bek ochgan yulduzlar, ko'kni urganchini mana yemoqda tuzlar, yer osti boyligini begona ko'zlar izlab, kavlab, tashib.